Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz yana bitta obyektimizda ish boshlanib ketdi. Hali to'liq bitgani yo'q, mana yangi sepilgan. Hamma joyda kabancha qishcha qildik. Derazalarga mana tegalari akkuratni qo'yilgan. Ustunlari ham hali to'liq bitgani yo'q. Hamma yoniga onların adnatonni qilib rommi qilib berdik. Hani bu ham bitgani yo'q. Ozgina polirovka qildik mana. Bir sloy polirovka bo'lgan. Tegalari sepilgan yo'q. Ikki sloy polirovka bo'ladi, keyin ikki sloy lak bo'ladi. Bitmagan holati bitgandan keyin baholasa yana bitta video obzor qilamiz.